Bu Amerika va butun dunyo xotin-qizlarining san'at va madaniy taraqqiyotga qo'shgan hissasini ulug'lovchi maskan. Uni yangilash, takomillashtirish uchun qattiq ter to'kildi. Imkoniyati cheklanganlar ham uni hozir bemalol tomosha qilishlari mumkin. Zallar kengaydi, galereyalar boyitildi. Eksponatlar soni 40% ga ko'paydi. Bu yerda hozirda 6000 ga yaqin san'at asarlari saqlanadi. Jumladan meksikalik rassom Frida Kaloning portretlari. Ketrin Vod muzeyning bosh eksperti. Asosiy ashyolar zamonaviy namunalar deydi. We are reopening with a special exhibition called The Sky's the Limit, which is about women sculptors who work at a very bold scale and with Muzeyimiz ayol san'atkorlarning ijodi chegara bilmasligini aks ettiradi. Masalan, haykaltaroshlar ishiga qarasangiz, ular o'z asarlarini naqadar erkin ruhda yaratganini ko'rasiz. Contemporary works of art from the collection. Qandil Portugal usta Joana Vasconcelis ijodidan. Fransuz-amerikalik haykaltarosh Niki de Saint-Falning homilador Nana deb nomlangan asar ham qo'yilgan. Bu ayolning qator ishlari dunyoning mashhur muzeylaridan o'rin olgan. Women are really far. Ayollar boshqa sohalarda bo'lganidek, san'atda ham past o'ringa qo'yilgan. Jinsiy tenglikka erishishimiz uchun hali uzoq harakat qilishimiz kerak. This will continue to the point where Bu asarlar xotin-qizlar nimaga qodir ekanini namoyon etadi. Ijod inson ongi, o'y qarashlari, orzu-havaslari, uning ruhiyatining ko'zgusi. O'tgan 10 yillikda ayol ijodkorlarning, xususan rassom va haykaltaroshlarning ishlari Amerika muzeylaridagi eksponatlarning atigi 10dan 1 qismini tashkil etgan. Vashingtondagi bu muzey chetda qolib ketgan ijodni omma e'tiboriga olib chiqmoqchi. Navbahor Imamova, Amerika ovozi.